Assalomu alaykum hamma. Men o'zbekcha Bigfootman. Tog'daman hozir. Shashlik yeb, kayf qilib o'tiribman. Bugun quyosh yondiryapti. Muzdek suvga tushib olay, do'stlar. Бля, долбоёб ga o'xshab hali ham yuribman tog'da. Aslida biznes qilishim kerak edi. Like bosing, подписка tashlang, jigar. Ko'k jiguli, ko'k, ko'k jiguli, eslatadi sevgimizni. Eh, jiguli, jiguli. Mana do'stlar, o'rmon ichidan tovuq topib oldim. Hozir ikkalamiz kayf qilaman. Обед. Qora choy bilan o'rdak go'shti, ustiga tovuq. To'xtay olmadim, jigarlar juda zo'r chiqdi. Endigi safar Toshkentga sayr qilaman albatta. Like bosib, подписка tashlab qo'ying, jigarlar. Kamera o'chmagan ekan-ku.